Yodingizda bo'lsa, prezidentimiz o'tkazilgan uchrashuvlarning birida endi hamma rahbar deklaratsiya to'ldiradi. Qanday mol-mulki borligi bo'yicha va nimalarga erishayotgani bo'yicha va hattoki uning oila a'zolari ham degan masalani o'rtaga tashlagandi. Ushbu masala 22 maydan 6 iyunga qadar muhokamaga qo'yildi. Qonunning 3-chi moddasida shunday yoziladi. Qonunga quyidagilar bo'ysunmaydi. Prezident Qonun chiqaruvchi palata deputatlari, senatorlar, saylov komissiyasi, davlat xizmat hokimiyati vakillik organlari deputatlari va sudyalar. Bosh vazir, vazirlar mahkamasi, hokimlar, xavfsizlik xizmati, soliq, bojxona va boshqalarning huquqiy maqomi alohida qonun hujjatlari bilan tartibga solinadi deyilgan. Bu oddiy qilib tushuntiradigan bo'lsak, hokimlar ham deklaratsiya to'ldirmaydi degani. Chunki hokimlar bizda senatorlar hisoblanadi. Unda nimaga keragi bor bu qonunni? Va uchrashuvlarning birida bosh prokuror o'rinbosari Svetlana Ortiqova jurnalistlarga qarata siz qonunlarni to'g'ri muhokama qiling, to'g'ri tahlil qiling, odamlar bundan norozi bo'lyapti, noto'g'ri tushunib qolishyapti degan fikrni bildirgan va lekin jurnalistlar qaysidir qonunni biroz noto'g'ri tahlil qilgani va undan keyin aholi norozilik ko'targanini biz eslay olmaymiz. Shuning uchun ham mana shunday tushunmovchilik bo'lmasin, qonun nima uchun kerak agar hokimlar o'zi katta-katta boshqaruvlar ana shu odamlarning qo'lida bo'lsa-yu, lekin ular deklaratsiya to'ldirmasa, nimaga shuncha ovoragarchilik degan savollar tug'ilgani uchun ham Yulduz Olimova davlat fuqarolik xizmati to'g'risidagi qonun loyihasiga bag'ishlangan jurnalistik material tayyorlagan. Hamkasbimizning lavhasiga navbat beramiz hozir. Adliya vazirligida bo'lib o'tgan brifing bahs-munozaralarga boy tarzda kechdi. Chunki qonun loyihasidagi aynan 3-chi modda jamoatchilik tomonidan e'tiroz bilan kutib olingandi. Mana shu 3-chi moddadagi biz ayrim istisno qilingan mana shu toifa bu siyosiy xizmatchilar hisoblanadi. Agarda biz mana ko'radigan bo'lsak, deputatlarimiz, sudyalar, ya'ni bularni tayinlash, bularni majburiyati, bularni o'sha yuklagan vazifani amalga oshirish qonun tartib talablari juda umuman boshqacha. Fuqarolik xizmatiniki boshqacha. Adliya vaziri o'rinbosari Bahrom Qo'chqorov javobidan uqqanimiz shu bo'ldiki, dunyo tajribasida mazkur mansabdor shaxslar fuqarolik xizmatchilarga emas, siyosiy xizmatchilar toifasiga kirar ekan. To'g'risi maqomlarning turli xilligi sabab qilib ko'rsatilayotgani ham ko'plab tushunmovchiliklarni yuzaga keltirmoqda. Masalan, hokimlar, ular davlat fuqarolik xizmatining eng birlamchi vakillari hisoblanadi. Undan tashqari, barcha tuman va shahar hokimlari mahalliy kengash deputati, viloyat hokimlari esa senator hisoblanadi. Shunday ekan, mazkur amaldorlarning qonun talablariga daxlsiz bo'lib qolishi qanchalar maqsadga muvofiq? Savol to'g'ri, albatta. Biz hozir tushuntirgandek, hokim o'zini maqomi sifatida bu yerda istisno boshqacha berilgan, senator boshqacha berilgan. Lekin u hokim sifatida boshqa vazifani bajaradi. Mana har doim men senatorman deganman, senat nuqtai nazardan doirasida ko'rib chiqiladi. Lekin hokim sifatida uning o'zini majburiyati, vazifasi va nima deydi, oldiga qo'yilgan maqsadlari bor. Shu nuqtai nazardan bu hokim sifatida ham boshqa toifaga nima qilgan. Lekin savol o'rinli, savol u bizda ham bo'lgan bu narsa masala, uni hozir biz qonun doirasida albatta o'rganib, mutaxassislar bilan maslahatlar o'rganib chiqishimiz kerak. Busiz bo'lmaydi. Tadbirda ishtirok etgan bosh prokuror o'rinbosari Svetlana Ortiqova qonun loyihalarining jamoatchilik tomonidan noto'g'ri talqin qilinishida ommaviy axborot vositalari vakillarining roli kattaligi haqida gapirdi. Tushunmovchiliklarga sabab bo'layotgan daxlsiz amaldorlar uchun esa alohida qonun ishlab chiqilishi ta'kidlandi. Oldin loyihani, bu loyihani emas, umuman aytyapman, bu loyihani yoki boshqa loyihani mukammal o'rganaylik. Deklaratsiya qilish kerakmi? Davlat fuqarolik xizmatchilarini albatta qilish kerak. Lekin istisno tariqasida prokurorlar misol uchun sudyalar Bahrom To'lqinch juda yaxshi izoh berdilar. Alohida toifadagi davlat xizmatchilarini faoliyati alohida qonun bilan belgilangan va ularga bo'lgan talab ham ularni ish vaqti bo'ladimi? Yoki ularni unvon masalasi bo'ladimi? Yoki ularni ish tartibi bo'ladimi? O'zgacha.
Shuniyam hisobga olish kerak. Bir so'z bilan aytganda qonun loyihasini takomillashtirish ishlari hali davom etadi. So'ng yana bir bor jamoatchilik muhokamasiga qo'yiladi va yakuniy tartiblar ma'lum qilinishi uchun yana shunday tadbir tashkil etiladi.